Assalamu alaikum kanalımız obunachilari va kanalımız mehmonlari. Jemuz Auto Motors mashinalari narxlari yana 25% ga qimmatlar ekan. Endi bunisi oshib tushdi. Masalan, Cobalt avtomashinasi avtosalon narxi 10650 dollar bo'lgan bo'lsa, hozir ya'ni 25% qimmatlagandan keyin 13500 dollar atrofida bo'ladi. Gentra avtomashinasi esa 12650 dollar bo'lgan bo'lsa, endi 15300 dollar atrofida bo'ladi. Bilmadim bu borishda oddiy xalq qanday qilib mashina olishini. Tembole dollar narxi osmon bo'lib ketgan bo'lsa. Do'stlarim, sizlarga Xorazm avtomashina narxlari qiziq bo'lsa, video ostida Xorazm mashina narxlari kanalini silkasini qoldiraman, bemalol o'tib ko'rishingiz mumkin. Do'stlarim, biroz rastamoshka haqida gaplashamiz. Yaqinda janob prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qarorga ko'ra, rastamoshka 2 barobar arzonlashtirish. Hozir chet davlatdan inomarka olib kirishni siz bilan birgalikda hisoblab chiqamiz. Yangi Hyundai Solaris mashinasini. Hyundai Solaris avtomashinasi Janubiy Koreya davlatidan O'zbekistonga buguncha qanchaga tushishini hisoblaymiz. Koreyada 11200 dollar turadi. Birinchi bo'lib import boji 15%, ya'ni 1680 dollar. Ikkinchi o'rinda dvigatel hajmi, ya'ni ot kuchiga qarab Hyundai Solaris mashinasining ot kuchi 1.6, ya'ni 600 kubiga ega, bitta kubiga 2.5 dollardan hisoblanadi. Ya'ni 1600 kub 4000 dollar bo'ladi. Yana osha ot kuchiga qarab aksiz solig'i ham bor. U ham 1 kubiga 7.2 dollarni tashkil qiladi. Ya'ni 1600 ni 7.2 dollarga ko'paytiramiz. Jami 11520 dollar bo'ladi. Va yana oxirgisi 15% KKSga. Endi esa barcha rastamoshka xarajatlarini va mashina narxini qo'shamiz. Va yangi Hyundai Solaris mashinasi Janubiy Koreyadan O'zbekistonga kelib tushishigacha sizga qanchaga tushishini hisoblaymiz do'stlarim. Jami 34592 dollarga tushadi. O'zingiz o'ylab ko'ring, rastamoshka 2 barobar arzonlaganda sizga Janubiy Koreyada 11200 dollar turgan avtomashina O'zbekistonga kelib tushguncha 34592 dollarga tushadi. Shunda siz o'ylab ko'ring do'stlarim, ilgari qanaqa bo'lgan ekan rastamoshka narxlari. Do'stlarim, ushbu videoni qo'ldan kelguncha like bosib, kommentariya yozib, qo'ldan kelguncha tarqatamiz. Video ostida kommentariya joyiga rastamoshkani nol qiling deb yozib qoldiring do'stlarim. Bu albatta rastamoshkani 0% ga tushirishiga albatta yordam beradi. Biz ham ko'ksimizga shamol tegsin. Inomarka mashinalarini arzon narxlarda minib yurishlik barchamizga nasib qilsin do'stlarim. Videoga ko'proq like bosib tarqatamiz va o'z fikr mulohazalaringizni video ostida kommentariyada yozib qoldiramiz. Do'stlarim, sizlar bilan men Jamshid Rajabov bo'ldim. Kanalımızda yangi bo'lsangiz, kanalımızdan uzoqlashmang, kanalımızga obuna bo'ling, avto yangiliklarini birinchi bo'lib bizlardan kuzatib ko'rib boring do'stlarim.